Кирпич qilish kerak. Новостройка дом qurish kerak. Bu yerda quramiz. Biz usta bilan любой narsani quramiz. Bu Xalifani oldiga aptekani biz qurgan. Manga qara, o'zi дом qurishga puling bormi? Ha, odamlar pulni yig'amiz, o'zini puliga qurib beramizda. Ko'pchilik shunaqa qilyapti-ku o'zi. Ya, to'g'ri lekin. Manga qara. Дом qura olamizmi o'zi? Ha, molxona qurganmiz-ku. Дом ham molxonadek qurilyapti-ku. Raqsi, raqsi. Sen nima qilyapsan, ganduras? Ha, kovlayapman. A, tuprog'ing manga tushyapti-ku. Ha, nima qilay unda man hozir? Bu yoqdan kovla. Ha, bu yoqdan kovlash kerak. Ha, bor. E? Ha? Endi saniki maniki tushyapti-ku. Ye, haqiqatdan ey. 50-50 kalla ishlamayapti. E, давай, давай. E, uy qachon bitadi? Ha, mana katlavan ishlari bo'lyapti hozir. Ha, uylarning oti nima? E, oting nima edi? Tavakkal. Ha, Tavakkal Gardon. Tavakkal Gardon. Zilzilaga qimillamaydimi? Конечно, 9 ballgacha chidaydi. Menga qara. Shu zilzila biladi-ku. O'shani ballni kim qo'yadi? Hakamlar hayot qo'yadi. Ravshan Ermatov ham qo'yadimi? U ham hakamku. Ha, man qayerdan bilaman? Toshkentga faqat 4 qo'yadi-da, 5-6 qo'ysa bo'lmaydimi chiroyli-ku? Nima bu? Dinamit. Shuni зажигалка bilan yoqasanda, paqirni ichiga tiqasan, bitta portlaydi, kotlovan tayyor bo'ladi. Yo'q. Ma tez tiq. Oldimga kelking. Bo'ldi, bo'ldi. Чётки, чётки! Зажигалка qani? Paqirga tiqdim. Dinamitni olib keldingmi? Ha, nima bo'ladi? Enangni yeri bo'ladi, qara nima bo'lishini. Qara! E, bizni uy nechinchi etaj? 34-etaj. 34-etajni kecha sotmaganmidi? 5 ta odamga sotdi. Mashka. Bu uylaringizni kadastri chiqdimi? E, kadastr chiqdimi? Kadastr nima edi? Tilla menimcha. Ay yo'q, yerda nima chiqsa sizlarniki degandingiz-ku. Kadastr chiqsa bizniki bo'ladi.